Bir kişini uyga bordimda dam solishga. Uylar haqiqatan qasr. Shu dam solib bo'lgandan keyin o'tirib, suhbat qilib gapirib beryapti-da shu yigit. Damla deydi. Dunyo bilan o'lchatman odamlarni, davlat bilan, mansab bilan, obro'y bilan. Mengsimay qo'yibman deydi. Qo'shnilarimni mengsimay qo'ydim deydi. Do'stlarimni odam o'rnida ko'rmay qo'ydim deydi. Shu insonlar bozorlarim bor deydi. Savdo yurgizadigan korxonalarim bor deydi. Dori sotadigan aptekalarim bor deydi. Xullas kalam dunyom ko'p deydi-da. O'zim to'q, o'zim sho'x. Kerak bo'lsa qo'l salomlashsa salomiga alik olmaydigan darajaga bordim deydi. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan degan maqolni bilardim deydi. Xudo manmanlikka zavol deydi u. Manmanlik qilib zavol qilib qo'yibman deydi. Allohdan boshqa yalinguvchim yo'q ekanligini bilib qoldim deydi. Alloh taolo bir dard berdi, kasallik berdi, uni davosi yo'q ekan deydi. Dunyom kessa kessin deb ancha joyga borib ko'rinyapman, hozirgi kungacha ko'rinyapman deydi-da. Mana shunda bir burda bo'lib qolgan u. Lekin hozir afsus qilyapman. Afsus qilyapman, tavba qilyapman deydi. Ustidan kulib yurgan qo'shnilarim kirib ko'ryapti deydi. Yatibman qo'shni, holingiz qalay, yaxshi bo'lib qoling desa yig'layapman deydi. Vaqtida men ularni ustidan kulgan edim. Do'stlarim kelib ko'ryapti deydi. Do'stim, yaxshi bo'lib ketasan hali, oyoqqa turib ketasan desa men ularga rahmatni qanday aytaman deydi. Vaqtida salomiga alik olmagan do'stlarim, vaqtida qo'shnima suv tomizmagan qo'shnilarim kelib ko'ryapti deydi-da. O'lganni ustiga tepkandek bo'lyapti deydi. Tavba qilib yig'layapman, tavba qilib, Alloh, dunyom hozir ham bor, biroq foydasi yo'q. Sefim to'la pul, biroq sog'lig'im yo'q. Darmonim yo'q, kuchim yo'q, quvvatim yo'q. Dunyodan o'tishligimni bilyapman deydi-da. Lekin men nima qildim yaxshilik qilib? Qaysi do'stima yaxshilik qildim? Qaysi qo'ni-qo'shni aka-ukama yaxshilik qildim? Ertapoq etib dunyodan ketaman, och suyimni o'tkazadi. Biroq Allohning oldiga borganda nima deb javob beraman deb yig'laydi-da. Qo'ying, yaxshi ham hali tavba eshiklari ochiq ekan. Tavbaga keldingiz, tazarruga keldingiz, Allohdan kechirim so'rayapsiz. Ana shu yomonlagan, kamsitgan odamlaringizdan kechirim so'rab qo'ying. Alloh o'zi kechirguvchi dedim-da. Dunyo bizlarni baxtga, omadga olib kelmaydi. O'ylab yotibman, shunday mengsimagan nochor qo'shnilarim soppasoq. Qo'shni holingiz qalay deb bir kasa ovqatga chiqmasa ham tepamda turibdi. Do'stlarim soppasoq, nega shuncha dunyom bo'lsa ham men kasalman deb Allohdan tavba qilib yig'layapman-da. Allohdan boylik so'rang, biroq uni mehr muhabbatini so'ramang. Chechagingizda dollarlar ko'p bo'lsin, biroq mehringiz bo'lmasin unga. Kambag'al bilan kambag'alcha gaplashing, boy bilan boycha gaplashing. Qo'ni qo'shni bilan qo'ni qo'shnichalik gaplashing-da. Bu dunyo o'tib ketar. Bizdan ne qolar? Dunyoni oldimga olib kelib qo'yib, tillonni olib kelib qo'yib, barini qo'ying, menga sog'lik kerak deb turibdi-da shu inson. Sog'lingni qadriga yeting. Insonni qadriga yeting. Urushib, so'kib, ustidan kulganlarim hol ahvol so'rab turibdi deydi. Kimga aytaman dardimni deydi-da. Shuning uchun tavba qilinglar, yaxshilar, boylar. Ozgina pul topib o'zini bilmaydigan biznesmenlar. Ozgina dunyo topib qo'ni qo'shnisini mengsimayotganlar. Uy solib, tom solib, qo'shnisini urushib, janjallashib, manmanlik qilayotganlar, aka-ukasiga bormayotganlar,
Kuda entecilik kımayetkeller, minsin me yürgeller, yerte haliniz şu mendey bulmasın de eytepmen de, şu insan bir sohbette eytinçi de gensin eytepmen de. Allah Ta'ala hememizge doğru yolunu bilsin. İşleylik, mihnet kılaylik, sağlığını bilsin Allah. Ümürünü bilsin, yakşı emellerini kılaylik. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.